Oripov. Bugungi o'zbek adabiyotining zabardast vakillaridan mashhur shoir, tarjimon, jamoat arbobi. U 1941 yilning 21 martida Qashqadaryo viloyati Koson tumanining Nikoz qishlog'ida tug'ilgan. Otasi Orif bobo ko'pni ko'rgan donishmand kishilardan edi. Elda e'tiborli, ko'p yillar rahbar bo'lib kelgan, so'zni topib so'zlaydiganlardan edi. Mustaqillik kunlariga yetishib, o'g'lining shon shuhratini ko'rib, vafot etdi. Onasi Turti Karvon qizi, shoir tabiat, xalq adabiyotini nozik his qiluvchi fozila ayollardan edi. Erta vafot etdi. Lekin suyukli o'g'lining birinchi kitobini ko'rib ketdi. Ehtimolki, Abdullaning kelajagini bashorat qilib ketdi. Bu tuyg'ular uning onajon she'rida juda samimiy ifodalangan. So'ngroq u shu nomda butun bir kitob ham yozadi. Bo'lajak shoir Nikozdagi o'rta maktabda o'qidi. Ta'lim tarbiyasida oila muhitining ta'siri juda katta bo'ldi. To'rt aka-ukaning hammasi adabiyot muxlisi edilar. Kattasi institutni bitirib, maktabda dars berar, ikkitasi oliy o'quv yurtlarida o'qishar. Uyida yaxshi kitoblar ko'p bo'lar edi. She'rga, kitobga mehr Abdullada maktab yoshida paydo bo'ldi. Dastlabki she'rlari o'quvchiligida bosildi. Birinchi maslahatchilari akalari va muallimlari bo'ldilar. Abdulla Oripov 1958 yilda o'rta maktabni oltin medal bilan bitirib, Toshkentga keladi va SAGU, hozirgi O'zbekiston Milliy universitetining filologiya fakultetida o'qishga kiradi. 1963 yilda ushbu fakultetning jurnalistika bo'limini tamomlaydi va nashriyotlarda ishlaydi. Birinchi kitobi 1965 yilda nomi bilan bosilib chiqadi. Bu mitti kitobcha adabiyotimizga katta iste'dod kirib kelayotganini ma'lum qiladi. Yosh shoir she'rlaridagi hech kimnikiga o'xshamagan dard va ohanglar, kutilmagan o'xshatish manzaralar, dadil xulosalar birdan hammaning diqqatini o'ziga qaratib oladi. Unga o'z davrining eng mashhur adiblari, masalan, Abdulla Qahhor e'tibor bilan qaragan va salohiyatiga yuksak baho bergan edi. So'ng o'nlab kitoblari bosildi. Buyuk italyan shoiri Dantening ilohiy komediya asarini juda katta mahorat bilan o'zbek tiliga tarjima qildi. Amir Temur haqida Sohibqiron nomli drama yozdi. O'z asarlari bilan xalqimizning atoqli va ardoqli shoiriga aylandi. Ayni paytda qachondan qancha she'rlari xorijiy tillarga tarjima qilindi. Yurtimizdagina emas, chet mamlakatlarda ham davruq qozondi. Uni 20. asr jahon adabiyotining ko'pgina vakillari tan oldilar. Bugun Abdulla Oripov davlatimizning eng mashhur ijodkorlaridan. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini matni muallifi, O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi, Oliy Majlis deputati, Alisher Navoiy nomidagi Respublika davlat mukofoti laureati. 1998 yilda shoir va yozuvchilarimiz orasida birinchi bo'lib O'zbekiston qahramoni faxriy unvoni bilan taqdirlangan.